Dorli avtosalon xizmatlari anchadan beri arzon ham qilolmadik va to'g'risi savdomiz avjiga. Kuniga kamiga 5 ta 6 ta savdoni arzon qilishga ulgurmadik. Yangi kelgan avtomashinalar bilan sizlarni birin-ketin tanishtirib o'taman. Birinchi Cobalt'imiz 24 18 ming yurgan, barcha navodlar qilingan avtomashinamizni metan gazdan. Kraskalar top toza, bemalol ustalar bilan kelib tekshirib olaverasizlar. Tan narxi 12 600. Motor qismini ko'rsatamiz mana. Xo'sh. Mana salon qismlari. Mana hisobchalar qo'yilgan avtomashinamiz metan gazda. Kelaverasizlar. Kreditga oluvchi akalarimiz uchun 2500 dollar bilan bemalol ushbu avtomashinani xarid qilsa bo'ladi. Keyingisi Zentramiz, katta bolaning mashinasi 24 ga 25, 45 ming halol probeg. Kraskalari top-toza, bemalol ustalar bilan kelib tekshirib olaverasizlar. Avtomashinamiz propan gazda. Mana. Xo'sh, salon qismini ham ko'rsatib o'tamiz. Mana. Probegini ham ko'rsating Narmonjon. 45 ming halol probeg. Avtomashinamizga chexollari yo'q ekan, yaxshi polik chexol i birlik tanlovga ruxsatnoma olib beramiz. Tan narxi 14 ming AQSh dollar. Kraskalar biron joyda yo'q. Agar biron joyga qazsa, qursa, qirilgan joy bo'lsa, ushbu avtomashinamizni yarim narxga beramiz. Narmon. Xo'sh, keyingisi motor qismi ham ko'rsataylik mayli shuni. ABS'lari bor. Navbatdagi avtomashinamiz 22 Zentramiz. Barcha navodlari qilingan. Mana bu rul deysizmi, mana bu bar deysizmi, shumkami, amerikanka, Optra hamma ishlari qilingan. Даже tanlovga bir ruxsatlari ham bor. Kraskalari top-toza, men ruxsatdan kelib tekshirib olaverasizlar. Motor qismini ko'rsatamiz. Moyka qilishga ham ulgurmadik. Endi bugun moykaga tashlaymiz, Xudo xohlasa. Xo'sh, mana 4 ta ballonlari yangi. Hali 1000 kilometr ham yurmagan desak to'g'riroq bo'ladi. Mana probeglarni ko'rsating Narmonjon. 72 ming halol. Yaxshi polik chol qilingan. Propan gazli avtomashinamiz. Original mana bar, mana bu rul, amerikanka Optra, barcha ishlar bo'lgan, kurgov, shumka. Tan narxi avtomashinamizda 13 ming AQSh dollarga beramiz. Ulgurib qolinglar, aksiya. Aksiyani jinni qilamiz. Bizlarni kuzatishda davom eting. Bizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Yangi avtomashinalarimiz ko'p, Xudo xohlasa birin-ketin barchasini obzorni qilib o'tamiz. Barchalarni jondor lider avtosalonga kutib qolamiz.